Bismillahirrohmanirrohim. Keyingi mavzuyimiz tanvinli tashdid. Bu yerda hech qanday yangilik yo'q. Oldingi o'tilgan mavzular. Xo'p, masalan, mana bu robban deb o'qiladi. Qavs ichida o'qilishi yozilgan. Keyingilari ham xuddi shunday. Robbin, robbun. Habban, barron, jarron, massan, kaffan, mannan, sittin, sirrin, hillin, hissin, izzin, birrin, durrun, zullun, ummun, khuffun, burrun, kullun, mubiyaddun, muswaddin, musfarrun. Mana bu yerda ozgina xatolik ketibdi. Tanvin emas, fatha bo'ladi. Muhmarron, muhdorrin, muhtazzan, muhtajjin, munsaddun, mudtorrin, muxtassun, mustariddan, mustahibbin, mustahillun, mustadillan, musta'iddin.